Yosh bolamsan. Oldinda mustaqil hayot, xarajatlaringni umuman qoplamaydigan maosh seni kutib turibdi. Bu ishdan keta olmaysan. Bilasanmi? Ha, bilaman, bilaman. Oldinda esa seni mavhumlik Bilaman kutadi. dedim-ku. Yosh bolamsan. Oldinda mustaqil hayot, xarajatlaringni umuman qoplamaydigan maosh seni kutib turibdi. Bu ishdan keta olmaysan. Bilasanmi? Ha, bilaman, bilaman. Oldinda esa seni mavhumlik Bilaman kutadi. dedim-ku. Sibir, Rossiyadan salom aka. Bu yerda 32 gradus, вообще gap bo'lishi mumkin emas. 32 gradusda hamma joying muzlab qolsa ham, yuraging muzlab qolmasin, atlet. Chunki seni yurakdan yaxshi ko'radigan oilang kutib turibdi Sibirdan kelishingni. Yuraging muzlab qolmasin. Qolgani хуйня. Baxtli bo'l.